bugun yer bilan tillashib mehnat qilayotgan usta dehqonlar uchun tomorqa haqiqiy daromad manbaiga aylangan oziq ovqat xavfsizligini ta'minlashda bozorlarimizning arzonchiligi qishloq xo'jaligi mahsulotlarining eksport salmog'ini oshirishda dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarining katta xizmatlari bor toshkent viloyatining oqqo'rg'on tumanida ham kaftdek yerdan yuqori hosil ko'rayotgan tomorqachilar ko'plab topiladi ularning xayrli tashabbuslari qo'llab quvvatlanmoqda imtiyozli kreditlar berilyapti o'simliklarning parvarishida agrotexnik tadbirlarning muddatida o'tkazilishiga amaliy yordam ko'rsatilmoqda toshkent viloyati kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi axborot xizmati tashabbusi bilan tashkil qilingan navbatdagi press turda ommaviy axborot vositalari xodimlari hududdagi tomorqa yer egalarining faoliyati bilan tanishdi dastlabki manzil tumanning navbahor mahalla fuqarolar yig'ini bo'ldi ma'lum bo'lishicha so'nggi yillarda mahallada tomorqadan maqsadli foydalanish natijasida hududdagi aholining turmush sharoiti yaxshilangan ishsizlik ko'rsatih kishi pasaygan kambag'allik darajasini qisqartirishga erishilgan buning asosiy sababi mahalladagi deyarli barcha xonadonlarning tomorqasida issiqxona qurilgan bo'lib yerlardan unumli foydalanilmoqda yetti sotik xonamizdan har yili yetmish million daromad qilamiz mashina olganmiz mana shuni orqasidan uy joy qilyapmiz bitta kelin ikkita o'g'il uchta to'rtta nevara bor qarash kerak mehnat qilish kerak mehnat qilmasak bo'lmaydi burun ozgina ko'tarib olardi kim oladi kim oladi ko'taraverardik hozir mijozlar kelib o'zlari kelib qirqib o'zlari kelishib narxlarni olib ketadi o'zlari o'shaning uchun ikki marta ekamiz qarasa dorilarni o'z vaqtida berib tursa bo'ldi tayyor bo'ladi quyoshdan foydalanamiz xolos vodiringni ham man shu issigandan keyin ekamiz bir o' behyigima kundan keyin tayyor bo'ladi uni olgandan keyin yerlar dam oladi ozgina yerga anaqa dori sepamiz dam qo'yamiz undan keyin xudo xohlasa fevralni yigirma beshlarida xudo xohlasa ekishni boshlaymiz fevral mart aprel mayda sotamiz mayda keyin bodringa ekib qo'yamiz may iyun yo'la <SPA> tayyor bo'ladida keyin olib tashlab avgust oylariga mana shu a shkashuchekamiz mahalladagi yangi obod ko'chasi uchinchi uyda istiqomat qiluvchi otabek rustamov tomorqasida ham issiqxonadagi ko'katlar yig'ib terib olinayotgan bo'lib unga mavsumiy ishchilar jalb qilingan issiqxonada ko'kat sabzavot yetishtirish bo'yicha katta tajribaga ega tomorqa yer egasi yil davomida bozorga mahsulot chiqaradi ana shu mehnatga yarasha daromad oladi bugun o'n besh sotixlik yerda issiqxona qurgan otabek aka oilasi uchun tomorqa haqiqiy haqiqiy daromad manbaiga aylangan aynan shu kishining tomorqachilikdagi tajribasi mahallada no ommalashgan yuzlab kishilar o'zini o'zi band qilgan ro'zg'orlarga baraka kiritmoqda qishlog'imizning o'zida ikki yuz yetmish yikkita xonadon bo'lib ikki yuz yetmish yikkita xonadonning ikki yuztadan oshiq issiqxona bor har bitta xonadonda beshtadan ham bor to'rttadan ham bor uchtadan ham issiqxona bor bu degani mana shu xotin qizlarning bandligi ta'minlandi desak ham bo'ladi uyga bir qadam yaqin bir tarafdan ikkinchi tarafdan mana shu yerda issiqxonalar shunday mo'ljallanganki bir yilda o'n ikoy bo'lsa mana o'n ikki oyga mo'ljallab bular issiqxonada mahsulot yetkazishadi noyabr oyi bo'lsa mana dekabr kelayotgan bo'lsa ko'kat ekadi undan keyin fevralning yigirma beshlaridan keyin bodring ekadi bodringdan keyin pomidor ekadi bolgaрский ekadi bu ishlarda mana shu qishlog'imizdagi ayollar kelib ishlaydi mana shu xonadonimizda hozir to'rtta issiqxona bo'lsa to'rtta issiqxonani bittasida mahsulot tayyor hozir terib sotuvga chiqaryapti bozorga chiqaryapti ikkinchisi keyingi xudo xohlasa dekabr oyida yangi yilgacha chiqishi tayyor hammasi galma gal oyma chiqishiga qarab yetishtiriladi <melodicolo> hududimizda ishsiz ayollarning o'zi <melodicolo> yo'q mana shunaqa ishlar bilan band mahalladagi yana bir xonadon yangi obod ko'chasi to'rtinchi uyda ham kattagina issiqxona qurilgan xonadon egasi sobir aka karimov tomorqadagi issiqxonada mahsulot yetishtirishga yangi usullarni qo'llaydi innovatsion yondashadi yaqinda chinozlik tomorqa yer egalarining yangi usulini o'rgangan sobir aka bahorgi ekishni odatdagidan ko'ra yigirma kun erta boshlash niyatida bo'lyapti buning natijasida ekin barvaqt pishadi qish fasliga qadar tomorqa yeridan to'r marotaba hosil ko'tarishga erishiladi bu esa tomorqadan olinadigan daromad salmog'i yigirma besh foizga oshadi degandir ko'katni olib bo'lgunimizcha fevralni oxiriga ekardik bodring pomidorni <laughs> mana endi xudo xohlasa bu yangilik kiritmoqchimiz podplyonka qilib ekamiz endi pushtani ustiga qilib o'sha bodringlarni yigirma kun oldinga surib beradi boshqa joylarni aylanib ko'rib keldik shu urug' ekayotgan joylardan chinozlarni aylandik pushtani ustiga plyonka ostiga ekish u sal ertaroq yetishtirib beryapti bodringni ham pomidorni ham plyenka ostiga ekilsa u sal ertaroq ham bo'lar ekan narx navvo sal qimmatligida daromad ham sal ko'proq bo'lyaptida shu bilan iyundan keyin rangli bolgarskiy ekamiz u shu paytgacha turadi yana o'rniga pomidorni o'rniga bodring ekiladi bodrinni o'rniga pomidor shu bilan ikkita hosil mana kuzga tugab kuzdan keyin ko'katni eksak shu bilan uchinchi hosil to'rtinchi hosilga to'g'ri kelaveradi yer uzluksiz ishlaydida mahalladagi har bir xonadon yo'l bo'yi bo'sh yer maydonlari xatlovdan o'tkazildi yashil maydonlarni kengaytirish uchun ko'chatlar ekilyapti tokzorlar barpo qilinmoqda uchtepa qishlog'ining markaziy ko'chasi ta'mirlandi piyodalar yo'lagi qurildi yo'l bo'yida uzum so'rilari barpo etildi aholining soya salqin joylarda maroqli dam olishi uchun o'rindiqlar o'rnatildi endilikda mazkur qishloqda ham bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida uzumchilik rivojlantiriladi mana bu ko'cha mana obod bo'lib qoldik endi mana uzum ekishga harakat bo'lyapti bu yordamchi xo'jaliqder edi ilgari hozir shu yerga uzum yeksak yordamchi xo'jaliq bo'ladi xudo xohlasa sotsak daromad bo'ladi yoshlarimizga xudo xohlasa shunday obod joy qolsa yomon bo'lmaydi atrofini tozalab ko'chat ekadigan joylarni belgilab keldik bazor kuni katta hashar bo'lyapti mahallamizda o'sha katta hasharda anauaqa daraxtlar terak ko'chat meva manzarali daraxtlar olib kelib qo'ydik shularni ekamiz erta bahordan <laughs> bu yerga uzum ekamiz o'rindiqlarini qilib rahmat mana shu yigitlarga mana soyabon ertaga soyada o'tiramiz chollar yoshlarimiz hozir ham mehnatga shukur lekin kundan kunga mehnatga o'rganib borishyapti atrofi mana biz ham so'rilarni qildik ana shu yerlarga ham uzum ekamiz mana shu yerdanmana